Pulni pul topadi, ketmonni ahmoq chopadi deyishadi. Ko'rmaganni ko'rgani qursin deydilar. Ko'rpangga qarab oyoq uzat degan gap bor. Osh sig'magan orqangizga loviyani tiqib nima qilasiz? Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur. Qush uyasida ko'rganini qiladi, bolam. Mushuk tekinga oftobga chiqmaydi. Ho'kizni shoxiga ursang, tuyog'i zirqiraydi. Sen odamlarni ko'ziga bo'ri bo'lib ko'rinasan, yesang ham, yemasang ham baribir og'zing qon. Bozor ko'rgan echkidan qo'rq deyishardi. Itdan bo'lgan qurbonlikka yaramas degan gapni eshitganmisan? O'ychi o'yini o'ylaguncha, tavakkalchi ishini bitiradi deydilar. Pul qo'lli kiri. Hatto devorni ham qulog'i bor. Mayli, zorimiz bor, lekin zo'rimiz yo'q. Bo'laman degish el bir-birini botirim deydi. Bo'lmayman degish el bir-birini etini yeydi. O'z tilim o'z dushmanim deb bekorga aytishmagan. Aytishadi-yu, odamning tilini suyagi yo'q deb. Bo'ladigan bola boshidanmi?